17 may sanasida dunyoga kelgan qalbi qordek qadrli insonim, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Ushbu kunda barcha samimiy tilaklarim siz uchun. Ketmasin yuzingizdan tabassum aslo, ko'nglingiz olayin shirin so'z bilan. Sizga ko'p sovg'alar berolmam aslo, tabriklay olaman she'rlarim bilan. Muborak siz uchun yana bir yoshlar, sizga hamroh bo'ldi qancha dildoshlar. Oqmasin sira ham ko'zingizdan yoshlar, qutlayman tavallud kuningiz bilan. Qadrli insonim, hamisha umringiz ziyoda bo'lsin.